Aka, assalomu alaykum barcha-barchaga. Mahmudjon kanal, bugun juma kuni Andijon mashina bozoriga kelganmiz, Damaslar qatoridaman. Damazda xaridor umuman yo'q, agar to'g'risi soat 7 dan 9 gacha bir ikkita mashina zo'rg'a sotildi. Xullas, kelaverasizlar, naqd pulingiz bo'lsa, aka, olib ketaverasizlar. Chertib-chertib tanlab-tanlab, pullar yo'q bo'lsa endi imkon yo'q. Variantni ko'rsatganman, 1500 puli borga bankka, 2000 dollar puli borga variantga, Damas 2 Damas bir daralashtirib. Xullas, murojaat qilasizlar akar, bozorda ko'rsatmagan mashinalarni carsello.com degan sayt ochib qo'yganman. Shaxsan o'zim ochganman. Kommentariyaga kirsanglar, radnolar, kommentariyada ko'k yozib turdi, ustiga bossanglar to'g'ri kirib ketaverasiz. Tigodan tortib aka Toyota Prado'larga qadar bor, hammasi bor. Xullas, kanalga obuna bo'lamiz, u yoqqa ham o'tamiz, bu yoqqa ham o'tamiz, poddershka qilamiz, layklar gumbulatamiz. Oxir oqibat. O'zlar aytib qo'ylar, mana akalarimiz mana shu yerda. Bu aka bir narsa deb qo'yangan. Ey baka. Tashlik donalari mana bo'lyapti o'rtog'im. Mana yerda osh ham bor, mana oshni qaranglar. Xullas, o'zlaringiz aytib qo'yinglar, Mahmudjon sizlar bilan birgalikda kommentariyaga nomeradin blogerni nima deb yozishni o'zingizlar bilasiz o'rtog'im. Yozinglar, bosinglar gazim. Haddushi. Musofir yurtda yurgan akamiz otajon, onajon hamda ayol uchun alhamdulillah deb nomlangan bir xil qutilarda eng go'zal ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni buyurtma berdi. Musofir farzandingizdan otajon hamda onajon deb nomlangan ushbu qutimizda asosiysi arabcha hamda o'zbekchaga tarjima qilingan Qur'on kitobi, tasbih, mushkambar hamda zamzam suvlari, pastki qismlarda yumshoqqina bo'lgan joy namozlari mavjud. Xohlovchilar uchun onajonisi uchun ro'mol hamda do'ppilarni qo'shib beriladi. Asosiysi ushbu islomiy mahsulotlarimizni rangi hamda shaklini sizning didingizga moslab tayyorlab beramiz. Shu va shunga o'xshash islomiy hadiyalar kerak bo'lsa, ekranda ko'rib turgan nomerlarga Telegram va WhatsApp orqali murojaat qiling. Ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadovoz desangiz vadovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desangiz do'stlar, BYD ni hamma turdan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tensiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desangiz, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashina ham do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Radnoylar, Andijon mashina bozoridamiz. Bosinglar layklarni. Damas qatoridanmiz. O'tgan safar Qo'qondan ko'rsatganman. Hozir sizlar razinsasini ko'rasizlar o'rtoqlar. Yaxshilab joylashib olinglar, mashina video bo'ladi. Yili nechchi buni, aka? 10. Kraskasichi. Qo'g'as meni beri. Bezakka tepilgan. Nima kamchilik bor, aka, mashinada? Kamchilik yo'q. Kamchilik yo'q. Oladi, minadi. Motor, adavoy, korobka, mustovoz. Probegi qancha? 145 ming yurgan balonlari ko'ryapsizlar do'stlar. Ichlarini ham mana holatlari. Bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketaveramiz do'stlar. Xo'p, yurgani 146 ming bo'pti. Next 2 nima iPhone'ni tiqib qo'yib takamiz. Abshkalar qilingan, patologlari ham. Mustovoz bor aka? Muzda ham ovoz yo'q. Muzda ovozi yo'q do'stlar. Mana bunaqa ingilinoni qilib qo'ygan. Yo'lda ketyapti, zerikmaysizlar, shaxmat shashka o'ynab ketsizlar bo'laveradi. Ana akar, bemalol murojaat qilasizlar. Bu Xo'jaobodning mashinasi. Xo'jaobod, balonlarimiz 12, temir metan 65-talik. Orqa tomon sidjenlarini mana ko'ryapsizlar do'stlar. Pollari shumka, shumka. Va ana sizlarga stoykalari. Narxini qancha deyapsiz? 6000 o'tib beramiz. 6000 kamini qilib berasiz. Variantga berasiz. Hali 3-4000 bersa beraman. Necha oyga berasiz? 3000-4000 puli borga do'stlar, 3 oyga, 4 oyga gaplashaveramiz. Barter yo'llari ham bor, muammo emas. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasiz. Bozor qancha qildi? 53. 5300 qildi, berilmadi. Telefon nomeringiz? 94. 410 99 77. Bo'ldi. Akalar, bemalol telefon qilasizlar. Variant, barter hammasi bor akalar. Hammasini gaplashamiz ukam demoqda. Ajdaning yo'llari ham bor. Telegram, WhatsAppdan telefon qil. 21 ham bor. 21 deyli nechchi? 21. Puli chi puli? Puli 8600 ga beramiz. Uni ham variant barterga berasiz.
bo'lishi do'stlar 8600 variant barteriga beriladigan telefon qilaveramiz. Xo'p, akalar, yana bitta qaymoqran 2012-yil ishlab chiqarilgan bu Damas 2. Bo'ldi aka, xo'p, balonlarimiz 12 ekan, ko'ringlarchi holatlarini. Kraskasi qanaqa buni aka? Kraskasi yerda bu yerda bor. Bu yerda kraskalari bor. Aha, choklari butun. Yurgani qancha? Yurgani 3000. Motor, adavoy, korobka. Muzda ham ovoz yo'q. Rasxodlar yo'q-a motorda aka? Mana agar ko'rayotgan bo'lsangiz, holati, choklarining ko'rinishi hamda avtomashinaning butunmoni mana sizlarga chok qismlari ko'rinasizlar bemalol murojaat qilib. Qayerdagi aka mashina? Asakani mashinasi. Akalar, Sijiniya, pollari, chukam deganlarga pol qismlarining ham holati va butunmoni ham ko'rinishi, o'ng tomonidan bo'lsak ko'rinish holati bemalol murojaat qilamiz. Mashhur joyda kraskasi bor. Bo'laveradi va do'stlar stoykalarni ham ko'rdinglar holatlarini. Narxini qancha deyapmiz aka buni? 6200 kami bor. Benzin yuradi? Benzin ham yuradi gazga. Variantga nima deymiz? Yo'q, variantga yo'q. Barter yo'llari chi? Barter qilaveramiz. Barter qilaveramiz do'stlar, variantga kelisha olmaymiz, murojaat qilaverasiz. Bozor qancha qildi buni? Qilishyapti. Nomeringiz? 97lik 580 2600. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Radnoylar murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Xo'p, hurmatli do'stlar, yana bitta oppog'i 13 balonlari bilan 2008-yil ishlab chiqarilgan Damas 2. Kraska aka? Bor. Bu yerda, bu yerda bor. Most ovoz bor-a? Motor hadavoychi. Motor hadavoylari yaxshi, mosda ovozi yo'q. Tarpetkalar ko'ryapsizlar, afishkalar qilingan. Stoyka, afishka, patolog qismlari. Do'stlar, ko'ringlarchi holatlarini ham, choklari bu tomondan ko'rinish. Voy aka, charchamayapsizmi, bo'lyaptimi? Benzin yuradimi aka bu? Benzinga yuradi aka, gazi bor. Xo'p, hozir probegini ham sizlarga ko'rsataman. Probegi akalar 592 ming yurgan. Ana sizlarga chiqib tushish joylari holati, stoykalarning ko'rinishi, eshiklarimiz ham afishka qilingan. Va radnoylar ko'rib turganlardek, chok, stoyka holat ko'rinishlari. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Poli chukam deganlarga pollarini ham hozir ko'rsataman. Xo'p, aka buni yopib turaylik-a. Akalar, xo'p, bunisini ochamiz. Ana do'stlar, ko'ringlar. Afishkalar qilingan, kataloglari ham ko'rinishi. Depo tomon choklar akalar ko'ringlar holatini. Endi mashina yilliga yarasha ancha muncha pardoz mardozini qildiraverasizlar o'zlar. Choklari, pollarini ham ko'ryapsizlar holatlarini. Yaxshi va bu tomondan ham mana sizlarga ko'rinishlari. Bemalol telefon qilamiz. Puli qancha buni aka? O'rtada 1000 so'm bor deb bo'lmasa-ki. 2000 puli borgan variantga beramiz. 1000 gachi. Qayerdagi mashina? Naqdga qancha? Naqdga 5.5. Do'stlar, naqdga 5500 kami bor, 2000 puli borga variantga beraveramiz. Sharxonda mashinasi 13 balonlar ham yo'q bor. Xullas, olasizlar minasi. Bozor qilmadim buni aka? Yo'q, endi keldim. Nomeringiz? 94561011. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aka, 2000 dollarga variantga. Mana, hozircha 2000 dollarligini topdik, dalishi davom etamiz. Klass bosib qo'yinglar. O'tgan safargi bozorda ukam bitta xaridor kelib, Toshkentda mashinalar kelyaptimi hech qo'lingizga deganlarga mana Umid akaga shunaqa murojaat qilishgan ekan, spetsial Toshkentdan olib keldingiz. Obunachilar uchun. Obunachilar uchun do'stlar, bo'lganda ham bular nasiyaga beriladi. Bu yerda hamma biladi, trendda uje, bu yerga ham uje sekin yetib olyapti. Yili nechchi buni? 2018 oxiri Toshkent viloyatidan keldi do'stlar. Dokumentiga javob qilasiz. Nomimda 60 qada beriladi. O'z nomingizda 60 qada beriladi. Kraskasi qanaqa? Ash tomonda do'stlar jindek kirilosta bor ekan. Bo'laveradi. Aka motor, hadavoy, korobka. Mustiga ham javob ber. Must, korobka, hadavoy, motorlar hamma yo'lga javob. Agar ichlarini mana ko'ryapsizlar holatini, choklari mana bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Yurgani 299 ming ekan. Bo'laveradi. Benzin yuratgan aka? Benzin gaz, bezatgaz. Akajonlar va mana ko'ringlar holatini. Stoykalarning ham ko'rinishlari bemalol murojaat qilasizlar. Ichki salon, patologlar akalar va balonlarimiz chukam deganlarga balon qismlari, temir gazlarimiz bor. Orqa tomon pollari shunga bo'lgan. Yo, bolani mashinani o'zini qilib qo'ydik. Ha, bunday qilib. Aha. Varit qilganlar gaz balon qo'yadi-yu, nuqtasi bor, shunga qildirib qo'ydik. Bo'ldi.
Narxini qancha deyasiz buni? Kelishtirib. Naqqa 7.5 ga sifirga ketdi. Nasiga? Naqqa 7500 ga? Ketdi. Ketdi. Сразу o'tadi notarsga pul berish. Сразу o'tadi notarsga pul berishga. Gap yo'q. Variant qachi? Variant 6 oyga chiqib o'radi. 6 oyga necha puli borga? 4000 puli borga. 4000 puli borga. Akalar 6 oyga mana sizlarga Damas. 18 dedingiz-a buni? 18. Buni yili nechchi? Bu 1956. 1956 ming degan. Kraskasichi? Toza. Kraskasi do'stlar top toza. Bir tomchi kraskasi yo'q, balonlarimiz 12 gazlari bor. Yashil bo'ldi. 4700. Yilichi? 4700 2009. Pulni qo'yasiz aka? Kraskalari bor, oldi, sotdi, ketdi mana aka. Xullas davom etamiz. Buni ham do'stlar naqdga ham beraveradi, variantga ham beraveradi. Akamizni bilasizlar, ko'pchilik taniydi. Linonum Polik ko'ryapsizlar stokalarini. Aka kamchilik yo'q a bunda ham. 56446 km. Ichlarini ham mana akalar podsvet qilib, chexol, afshipka ham yoqib qo'ygan, balonlari ham 12 do'stlar, hamda avtomashina bu tomondan mana sizlarga stoykalarini ham holat ko'rinishar. Xullas bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Afshipka ham yoqib qilingan. Hop, xola assalomu alaykum. Ey, toj aka charchamayapsizmi? Shab turing aka. Bitta deyatganda. Mana. Mana aka. Ko'ring polni. Qo'llarini ko'ryapsizlar holatini. Choklarining ko'rinishi. Holati. Hop, necha pul deyapsiz endi buni? 56000 yurga, oz yurga 8.5 mingga olaveradi. 8500 ga o'rtoqlar. Gaplashaveramiz demoqda, telefon qilasizlar. Nasiya 12 oy bo'laveradi. Necha pul bo'lish kerak boshlanishiga? 4500. 4000 bo'lsa, 5000 bo'lsa, do'stlar, 1 yilgacha bemalol variantga beraveramiz. Aka, barter yo'llari ham bor, ha? Olaveraman. To'q o'rda damaslar bo'lsa. Ha? 4000 5000 atrofida nima bo'lsa, mashinasi shu narxda bo'lsa, qolgan pulni variant qilib beraverasiz. Bo'ldi, mashina pulini necha pul bo'lsa, shuni to'g'raveraman. Bo'ldi, oyga premier necha puldan ketadi bularga? Puli, oylik to'lov premier necha puldan? Kami 200 dollardan mana sizlarga oyma-oyga do'stlar. Telefon nomerlar 94 437 0242 murojaat qilib olib ketaverasiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Eng kam 100 dan ham eplasak bo'ladi. So'mdachi bir 700 ming 800 ming so'm. So'm kursga qarab turasiz. Gap yo'q. Do'stlar qaranglar, imkon qadar sizlar tomonga yurilyapti. 100 dollardan oymoy berib turib, oxirgi 12-chi oyda qolgan o'pshi summani tirs bersizlar ham bo'laveradi. Yoki tezroq qutulganim yaxshi deganlarga o'sha 200 dollar, 300 dollardan telefon qilasizlar, oymoy to'lovga. Albatta boshlanish to'lovlari bor, muammo emas, telefon qilaverasiz. Sog' bo'ling. Yana bitta yangisi bor akalar, 18. Ko'ringlar, kraska qanaqa? Kraska kapotda ruchkani oldida ozgina. Kapotda ruchkani oldida ozgina. Balon 12. Yurgani chaki? 165 ming. 165 ming yurgan avtomashina, ko'ringlar. Qayerdagi mashina? Dokumentlar joy-joyda. Motor, hadavoy. Yaxshi. Korobka, must. Ha, do'stlar, ko'rishlari mumkin. Xudo xolasa ham yo'q, yaxshi ekan demoqda. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Avtomashinaning ko'rinishi holatlari. Linonum qilingan, sideniya chexollari aka. Kataloglarni ham mana ko'rsatyapman sizlarga holatini. Dokumenti ham xolosa joy-joyda. Orqa tomonlari cho'kan deganlarga orqa tomonga tonirovkalar qilingan. Mana radnoylar bemalol murojaat qilaverasizlar. Qo'llarni ham bir qator. Salom alaykum. Do'stlar, olyapsizlarmi aka? Nima gaplar? Charchamay. Yakshanba. Yakshanba chiqinglar, ko'p mashina chiqadi aka. Mana ko'raman Moskvada. Ha, laklab bosyapsizmi aka? Men ko'rib laklab bosyapsizmi? Yashang, yashang, rahmat katta. Mana do'stlar, pullarni ko'ramiz. Bir dasturman, Mahmudjon ko'ramizmi? Ha, maladets. Puli qancha aka buni? 8200 kamini bor. Do'stlar, 8200 kamini qilib beramiz. Variantga berib yuborasiz aka? Variantga 5-6 ming pul qilsa beraveramiz. Necha joyga berasiz? 5 ming bo'lsa. Bilishamizda. Maslahat qilamiz do'stlar, bemalol murojaat qilib ketaverasiz. Bozor qancha qildi aka? Bozor. So'rayapti. Nomeringiz? 97lik. 990. 79.97. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Murojaat qilib do'stlar, bemalol olib ketaverasiz. Ana sizlarga yana bitta 18 varianti bor, naqdga ham chotka qilib qilib beraman ukam demoqda.
Bratishka Damas birdan bormi? Ora-orada qo'shib turing deganlarga Damas bir ham bor akalar. Yili nechchi buni? Sizga joy yo'qmi? Aga boshqa joyga qo'ygan, chekaga chiqib qolsiz. Zaharlat mo salqin yo. Ha, salqin nima yerdan hidlar kelyapti, shuncha so'rayapman. Yili nechchi buni? 2000. Traskasi qanaqa? Assalomu alaykum. Traska polni traska. Akalar kraskasi polni kraska, balonlarimiz 12, ko'rayotgan bo'lsangiz avtomashinani. Ha, sizlarga holat. Oldorqa yaxshimi? Kaltaylari yo'qmi? Nima kamchilik bor? Kamchiligi yo'q. Motor, adavoy, korobka, most. Yaxshi do'st. Hammasi zo'r do'stlar. Salonlarimiz ham mana ko'rinishlar holati. Linonum polik, chixol, bar, tarpetka, afshipkalar qilingan, patolog qismlari ham holati. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Voh, shu mukatalarni ham qo'yibdi. Benzin yurmaydi aka. Gaz propan. Gazi bor, propan. Benzinni ham bir qator tekshirtirib olasizlar. Nech pul deyapsiz endi bizgilarga? 3500 dan akalar o'tib beramiz. Mana ko'ringlar, afshipkalar qilingan bir juft kolonkalari bor do'stlar va tepadan ko'rinishlar. Murojaat qilaverasizlar. Variantga berasizmi? Pollari ham yopishib ketibdi. $800? $800 deysizmi? 2000 puli borga bankka beraman. Ha, 2000 puli borgami? 2000 puli bor. 1.5 mingga ham do'stlar bank chiqaradi. Naqdga qancha qildi aka bozor? 3000 kirishi. 3000 mingga bermayapsiz. Telefon nomeringiz? 93. Aha. 417. Aha. 25 51. Barter yo'llari bor aka? Yo, barter nima qilan tushunmayman. Molimni sotaman, qo'yimni sotaman deganlari tushunasizmi? Tushunaman, qolganini bankka beraman. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Bu kimda? Akalar 99-yil ishlab chiqarilgan bagajlari bilan sizlarga. Yengil yuklaverasizlar tepasiga. Aka, nima kamchilik bor bunda? Hey brat. Nima kamchilik bor? Motor, xadavoy, korobka, most. Men bilmayman o'sha. Ho'r akadan so'rayman. Yo'q, kimning mashinasi bu? Biziki. Aka, nima kamchilik bor? Mostlar yaxshimi? Mostimmi do'shog'a, bratchik alyo. Mana u begasi so'rayman. Yo'l ovozlar. Qayerdagi mashinaga? Puli qancha buni? 2.5 ozmas shu. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik. 380 17.51. 3500 do'zlar ozgina kam bor ekan. Men ko'p ko'rsatmadim. Necha puli borga? $2000 puli borga chiqaveradi. Mana shu qatorda 3 ta bor. Ha? Mana shu qatorda 3 ta bor mana. Qani? Mo'y yili necha aka? 98. 98. Kraskasi qanaqa? Kraskasi polni. Kamchiligini ayting, kamchiligini. Kamchiligi bitta shopur. Motorchi. Motorda rasul. Most, adavoy. Hadavoylari zo'r. Hadavoylari zo'r, mostda do'stlar ovozi bor, balonlarda ham ko'rasizlar holati 13. Pulini qancha deyapsiz aka buni? 3000 deyapman, kami ham. 3000 akalar kami bor. Variantga barterga? Ha aka. Ha. Variantga barterga beraverasizmi? Bank qilib beramiz, variant emas ekan bank. Ha, most ovozi bordi, benzin yurmaydi. Bilmayman endi benzin yuradimi. Do'stlar, benzinga yurmaydi, gazga yuradi. Bir qator tekshirtirib olasizlar. Bemalol orqa pollarini ham hozir ko'rsataman. Naqdga qancha dedingiz aka buni? 3000 kami bor. 3000 kamini qilib beramiz. Mana, ko'rdinglar, afshipkalar qilingan do'stlar. Chijenya chixol, patolog qismlari, choklari juda deganlar, choklari, o'ng tomonidan ham ko'rinishlari. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Hop, shopping aka. Nasosida ham ishi bor ekan. Shu izolyatsion bo'lgan. Bo'ldi. Bozor qancha qildi aka buni? 23. 2300 ga bermadingizmi? Bermaganingizga berasizmi? Yo'q. Qancha qo'yishsin? $50 mi? Yo'qcha qo'ysa beraman, men $50 mi? Ha, 50, 50. Xullas do'stlar, o'zingizlar bilan gaplashamiz. Telefon qilaverasizlar, raz olarmonlarga. Mana, ochiq o'yin $2300 ga berilmayapti. Narigini nechchaki? 2008. 2008. Buni qanchaga bermadingiz? 4300 qilishdi berilmay. Kraskasi qanaqa buni aka? 20-30% bor. Yurganichi? Yurgani 5-600 ming yurgan bo'lsa kerak. Musda ovozi bor buni? Yo'q, yo'qdek. Do'stlar, musda ovozi yo'qdek, 20-30% kraskasi bor. Ko'rasizlar, salonlarimiz ham mana bunaqanga chiqib tushish joylari, afshipkalar qilingan do'stlar, choklarini mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasiz. Aka, variantga bering mashinangiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Bo'lmaydi umuman. 2000 puli borga bankka beraman. 2000 puli borga bankka beramiz. Qayerda aka mashinangiz? O, 2001 ni ham olaman. 2001 ni puli qancha? Buni
3800 dostlar kami bor. Javob ay yurishtirishiga. Ha, yaxshi. Bo'lsa umuman ovoz yo'q. Ovoz bordirmi usta? Yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik. 767. 3663. Dostlar, Damas 1, Damas 2. 2300 ga mana berilmadi, 4300 ga narigi berilmagan. Buni qancha qildi aka? Berishyapti 3000 beryapti ekan, bermayapti ekan. Qo'ysa, dostlar, bitadi, murojaat qilaverasizlar. Xo'p, dostlar, 98-yil ishlab chiqarilgan yana bitta Damas 1. Damas 1. Kaltaylari qanaqa aka? Kaltaylari yo'q, kurashchi bas bo'ldi. Kamchiligidan ayting, kamchiligi. Kamchiligi musta ovozi bor. Aha, musta ovozi bor. Hadavaychi. Hadavlar zo'r. Motorda rasxod? Yo'q. Do'stlar, motorda ham rasxod yo'q, benzinga ham yuradi. Hadavlar mashina ekan, musta o'sha ovozi bor. Mana, ko'ra ekanmiz. Qayerdagi mashina aka? Tomi? Ha, tepa gapishmay arqib qo'ygan. Qo'rg'on tepani mashinasi. Orqa tomonlari ham mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Tanirovga tortib qo'ygan jiyan demoqda, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Qancha buni narxi aka? 3000 kami bor deyapti. 3000 akalar kami bor. Variantga berasizmi? Salom, ayni yapsizlar. Variantga bermay qo'ydilar. Oldin yaxshi edinglar. Mana ko'ringlar aka. Bankka chiqamanmi bank aka? Bankka chiqadi, variant pullari kelsin, keyin chiqaramiz. Bo'laverar. Bozor qancha qildi buni? Bozor, aka? 24-25 qilyapti. 2400-2500 qilyapti, berilmayapti. Telefon nomeringiz? 91-li 109 59 83. Do'stlar, telefon qilib olib ketaveramiz. Bo'ldi aka, gap so'zi. Bozoringiz bersin. Mahmudjon kanali sizlarga, Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi, do'stlar? YouTube kanalingiz bormi yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mingtalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Like deb bosinglar. 77. Xo'p, do'stlar, 98 yana bitta sizlarga Damas 1. Qanaqa bo'y aka buni? Kraskasi kaltaga yurishtirishi. Qotar asset qilingan kaltagi yo'q, butun kesik uloqi yo'q, ham yo'q. Musta ovozi bor. Musta ovozi yo'q. Hadavlarichi? Hadavlari yaxshi. Yashillik rovka bor, rulovik kolonkani qilib qo'yish kerak. Aha. Yashillik rovka bilan rulovik kolonkani qilib qo'yish kerak. Shu aybi bor ekan do'stlar. Qolgan kamchiligi yo'q ekan. Narxini necha pul deyapsiz? Narxini 3200 kami bor. Akalar 3200 jinday kami bor demoqda murojaat qilasiz. 2500 atrofida berasiz ekanda. Teberami. Telefon nomeringiz? 93lik 414 88 05. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Xo'p.